Dada, damni ham qo'yib yuboribdi. Домкрат topib chiqaymi? Ha, qo'yag'iga o'xshamasdan damla. Ko'z tegmasin, sizda 5, uyga kiravering toychog'im. Sizda ichida 2 bor ekanda, xontaga kiring. Nega, dada? Xontaga qamab uraman hozir. Voy voy. Usta, mana mo'taraflarni раствор qilish kerak, shuvoqlar qilish kerak. Ya dada. Ko'tingni art. Dadam sigaretimi? Вот это поворот! Dadam sal narsaga urishaveradi, uraveradi. E, dadang bilan erkin gaplash, og'ayni do'st bo'lib olgin, dada bilan shunday gaplash kerak. Hey, oshna, nima gap? Вот это поворот! Voy voy. Bo'pti, men oshga kirib chiqay.